Ustoz qizim, ozgina kechga qolib ketdim. Nosim tashlamabman. Iya, siz komissiya emasmisiz? Yo'q, studentman, просто 10 marta yiqilib 11-sida kirganman-da. Чё-то shu yosh bilan ko'rinish to'g'ri kelmayapti-da. Ha, orada 5 yil dekret академический ham olganman-da. Ustoz, stipendiya keldimi? Yo'q. Ustoz, stipendiya keldimi? Yo'q. Братишка, pensiya kelmami? G'aniyev doskaga, Burxonov doskaga, Nasriddinov doskaga. Voy qizim, mana magnit bo'roniga man kuni bilan давление m chiqyapti. Iloji bo'lsa shu doskang bilan o'zing kel. Ha, Nasriddinov, uyga vazifani qilmabsiz-ku. Voy qizim, kecha shu nevaralar kelgan, hammasi tuvalash janjal qilib dash qilamanmi? Ikki. Ha, ikkinchi bolangmi? Ey, ikki qo'yma qizim, hech bo'lmasa oqimni sochini hurmat qil. Alo, o'g'lim, salom, pul tamom. Mana kontraktga burichat qo'yib bolam. Ha, dada yaqinda jo'natdimi? Ha, uni unda kursdoshlar bilan Nigahayt klubda ishlatib qo'yibmiz. Ha? Klub? Ha, anu kuchxonlar klubiga a'zo bo'lganman. Kallam qotirma, tashlab yubor. Zing'illat, давай. Dada bu yoqda kayfda, o'g'il u yoqda mo'yibda. O, yaxshi qiz, ismingiz nima? Toshini ter. Voy, osmondagi oymisiz? Kimsiz? Ha, talabalik oltin davri degan shu ekanda. Uh, jonidan. Hozir men ham gap otaman. Ha, yaxshi qiz, kimsiz? Man bu universitetda rektoriman. Nima edi? Ye, onasini deb rektorga gapirib qo'yibsiz-ku. Uzr, ustoz, uyga nima deb so'ramoqchi edim. Men birinchi kurs talabasiman. Birinchi kurs talabalari ichida shunaqa qariyalar ham bormi? Ye, a bunaqa qariya talabalar не только birinchi kursda, а любой kursda bor. To'g'rimi, qariya kursdosh?